Hop, 3 2 6'ni ko'ramiz. Bizda etilgan 257 gram suvda 1,5 mol natriy xromat eritilganda hosil bo'ladigan eritmani S foiz qiymatini topish so'ralgan. Hop, bu yerda erigan moddani molda berilyapti. Biz uni massasiga o'tkazib olishimiz kerak. Maliar massasi natriy xromatniki. Buni o'zimiz topa olamiz 162 ga teng. Demak, moli 1,5 ekan, to'g'rimi? 1,5 ni ko'paytiramiz 162 ga. O'shanda bu 243 gram natriy xromatiga to'g'ri keladi. Endi eritma massasiga o'tib olishimiz mumkin. 243 eriyotdi, 257 gram suvda. Natijada hosil bo'lgan eritmamiz 500 gram eritma bo'pti. Endi S foizini topishimiz uchun erigan moddamizni, ya'ni 243 ni bo'lamiz 500 ga va 100 ga ko'paytirsak, demak 243 bo'lingan 500 va 100 ga ko'paytirilsa chiqadi 48,6 foiz.